Mavzu nutq buzilishlarining kelib chiqish sabablari. Ushbu mavzuni biz quyidagi 3ta reja asosida sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Ya'ni bu rejalar, demak, nutq qanday paydo bo'lishi. İkincisi, demak, nutq buzilishlarining kelib chiqish sabablari va uchinchisi, nutq buzilishlarining turlari haqida bugun sizlar bilan qisqacha suhbatlashamiz. Demak, bolalarda nutqni paydo bo'lishi bevosita eshituv analizatorimiz bilan uzviy bog'liq hisoblanadi. Bu nima degani? Demak, atrofdagi bo'layotgan narsa hodisalardan va eshitilayotgan tovushlarni eshitib idrok etish natijasida o'zgalarning nutqiga taqlid qilish asosida bolalarda nutq paydo bo'ladi. Biz bilamizki, tug'ilgan yangi chaqaloq hech qachon gapirib tug'ilmaydi. Unda hali nutqiy reaksiyalar shakllanmagan, rivojlanmagan. Demak, bolalarda o'sha atrofdagilarni qachon sezishni boshlaydi? Atrofdagilarga, o'sha narsa hodisalarga nisbatan bolada sezuvchanlik boshlanadi, reaksiya boshlanadi. Ana o'shandan keyin bolada asta-sekinlik bilan nutqiy reaksiyalar paydo bo'ladi. Ya'ni bu hodisa, aynan nutqiy reaksiya hodisasi bolalarda 2 oydan keyin paydo bo'la boshlaydi. Ya'ni bu gugulash davri hisoblanadi. Albatta, bola o'sha o'zini oila a'zolari, yaqin insonlarini gapirayotgan, unga qarab gapirayotgan nutqini eshitib, nima qila boshlaydi? Asta-sekinlik bilan taqlidchanlik, ana shu nutqqa bo'lgan tayyorgarlik davri bolada boshlanadi. Demak, nutqiy tayyorgarlik davri bolada o'sha 2 oylikdan to 1 yoshgacha bo'lgan davrni o'z ichiga qamrab oladi. Bolalarda nutqni rivojlanishida albatta bizning analizatorlarimiz muhim rol o'ynaydi. Ya'ni bu o'sha ko'z, quloq, burnimiz, og'zimiz, demak, ta'm sezgisini, maza sezgisini bilib beradi va teri taktil sezgilarimiz eng asosiy sezgilar hisoblanadi. Chunki bu sezgilardan olgan ma'lumot bolani ongida umumlashib, u nimaga aylanadi? Ya'ni nutqqa aylanadi. Chunki tafakkurning mahsuli nutq hisoblanadi. Tafakkurga borgungacha, demak, bilish jarayonlarimizda o'sha sezgi, idrok, xotira, tasavvur, tafakkur, demak, bosqichlari amalga oshiriladi. Bu bosqichlarni to'la-to'kis amalga oshirilishi albatta bizning analizatorlarimizga bog'liq hisoblanadi. Misol uchun bitta olmani olib qaraydigan bo'lsak, albatta o'sha olma haqidagi ma'lumotni to'la-to'kis insonning ongida hosil bo'lishi uchun albatta, demak, ko'zimiz bizga rangi, shaklini aytib beradi. Qulog'imiz o'sha nima desam ekan, keskanimizda yoki bo'lmasam o'sha daraxtdan top etib tushganda o'sha chiqadigan ovozni berishi, burnimiz esa uning xushbo'y ifori borligini berishi, og'zimiz, demak, tilimizning tagidagi retseptorlar esa o'sha mazasini bizga yetkazib berishini, mazasi haqidagi ma'lumotni yetkazib berishi, bu bizni insonning ongida o'sha olma haqidagi to'la-to'kis ma'lumotni nima qilib beradi? Hosil qilib beradi. Buning uchun albatta bizning har bitta analizatorlarimiz faol nima qilish kerak? Ishlashi kerak bo'ladi. Demak, insonda nutqni paydo bo'lishi bevosita 3ta katta bo'limga ajraladi. Demak, bu markaziy nutq apparati, demak, ikkinchisi bu periferik nutq apparati va uchinchisi o'tkazuvchi yo'llar hisoblanadi. Demak, bu markaziy nutq apparati bizning bosh miyamizda joylashgan. Periferik nutq apparati esa, demak, bizning yuzimizning ichidagi, demak, mana shu bir nechta bo'limlardan iborat. Hozir buni biz sizlar bilan yana ko'rib chiqamiz. Demak, mana shular hisoblanadi va o'tkazuvchi yo'llar bu bizning nerv sistemamiz hisoblanadi. Demak, markaz bilan periferik qismni bir-biriga nima qilib turadi? Bog'lab, ya'ni zanjir vazifasini bajarib beradi. Chunki markaz bilan agar periferik qism bir-biriga bog'lanmasa, demak, markaz periferik qismni boshqarmasa, demak, periferik qism hech qanday bizga nutqni nima qilib bermaydi? Hosil qilib bera olmaydi. Aynan o'sha periferik qismni ishlama nima deydi, markaz bilan bog'liqligini yo'qligi yoki bo'lmasam mana shunga o'xshash muammolar albatta nutq kamchiligini keltirib chiqaradi. Shuning uchun ham biz albatta mana shu 3ta qismdan iborat ekanligini biz bilishimiz kerak. Bundan tashqari, demak,
markaziy nutq apparatini oladigan bo'lsak, bu nutq apparatlarining ichidan markaziy nutq apparati o'z navbatida 3 ta markazga ajratiladi. Demak, bu nutq eshituv, nutq ko'ruv va nutq harakat markazi. Demak, bu nutq eshituv bizda chap chakka qismimizda joylashgan Wernicke markazi hisoblanadi. Bu Wernicke markazi bizga mana quloq bizga ovozni nima qilib beradi? Ichkariga qabul qilib beradi. Lekin bu yerda biz eshitganimizni mana shu qismda biz nima qilmaymiz? Tushunmaymiz. Bu tushunish esa Wernicke markazda amalga oshiriladi. Masalan, mana bizga kimdir savol bersa, yoki bo'lmasam xabar gap aitsa, yoki his hayajon, demak, undov gap aitsa, ana o'shanga qarab biz unga javob nimasini, nutqiy reaksiyani bildirishimiz kerak. Demak, masalan, mana savol bersa, albatta bizning Wernicke markazimiz uni analiz sintez qiladi va sen javob berishing kerak deb nutq harakat markazimiz, ya'ni Broca markaziga xabarni yetkazadi. Va demak, Broca markazimiz, demak, nutq harakat markazimiz bizga darrov nima gapirishimiz kerakligini yozib beradi. Va bizning periferik nutq apparatimiz o'shani tashqariga nima qiladi, yetkazib beradi. Demak, mana qarang, bu operatsiya qanchalik tez amalga oshadi. Endi bu markazlarning ichida nutq ko'ruv markazini oladigan bo'lsak, aynan nutq ko'ruv markazi bizga o'sha yozma nutq va o'qish jarayoni va yozuv jarayonida juda ham muhim markaz hisoblanadi. Chunki biz o'sha o'qishimiz uchun, yozishimiz uchun atrofdagi predmetlarni ko'rgazmali, obrazli tafakkur nima deydi, hosil qilishimiz uchun, tafakkurimiz rivojlanishi uchun bizga ko'z juda ham muhim hisoblanadi. Agar ko'ruv markazi yaxshi faoliyat yuritmasa, demak, biz ko'ruv ma'lumotlaridan nima bo'lamiz? Qisman yoki batamom uzilamiz. Endi bundan tashqari, demak, mana biz markaziy qismni ko'rib chiqdik. Demak, o'z navbatida 3 ta qismdan iborat ekan. Demak, bu nutq eshituv, nutq ko'ruv va nutq harakat markazlaridan iborat ekan. Va mana shu 3 ta markaz bizni nima? Nutqimizni hosil qilib beradi. Keyingisi, demak, bu periferik nutq apparati. Mana boya biz 3 ta bo'limdan iborat edik. Ikkinchisi, demak, bu periferik nutq apparati. Periferik nutq apparati o'z navbatida 3 ta bo'limdan iborat. Demak, bular ovoz bo'limi, nafas bo'limi va artikulyatsion bo'lim. Demak, bularning ichida mana ovoz bo'limi, nafas bo'limi sizga birmuncha tanish. Tushunishingiz oson. Artikulyatsion bo'lim terminologik jihatdan birmuncha qiyinchilik tug'dirishi mumkin, lekin artikulyatsiya degani bu bizni, demak, aynan tovushlarni hosil qiluvchi, og'zaki nutqimizni hosil qiluvchi, demak, bu lablarimiz, yuqoriga pastki jag'larimiz, tishlarimiz, tilimiz, yumshoq tanglayimiz va yuqori turda, demak, tanglay tomonimiz, tanglayning oxirida kichik tilchamiz va tilni tagidagi yuganchamiz, ya'ni uzdechkamiz hisoblanadi. Bu artikulyatsion qism hisoblanadi. Demak, nafas bo'limi bu o'sha burundan to o'pkagacha, o'sha bronxlargacha bo'lgan bo'lim hisoblanadi. Ovoz bo'limi esa faqatgina hiqildoq va un paychalardan iborat. Demak, to'g'ri nafas olish bu o'sha burundan nafas olib, diafragmal ko'krak qafasi kengayib va og'izdan nafas qaytarib chiqarilishi bu to'g'ri nafas olish hisoblanadi. Ovoz hosil bo'lishi esa, demak, un paychalarini elastik tebranishi natijasida o'sha burundan olingan nafasni havoni, demak, og'izdan qaytarib chiqarilish jarayonida, demak, tovushlarni hosil bo'lishi, demak, aynan un paychalarini elastik tebranishi natijasida nima bo'ladi? Hosil bo'ladi. Va tovushlar to'g'ri hosil bo'lishi uchun bizni artikulyatsiyamiz harakatga keladi. Masalan, mana a demoqchi bo'lganimizda mana og'iz qanday holatga kelyapti? O, u, l, m deb. Demak, har bitta tovushni o'zining nimasi bor? Artikulyatsiyasi bor va bu artikulyatsiyasi hosil bo'lishi uchun bizga jag'larimiz, tishlarimiz, yumshoq tanglayimiz, tilimiz har biri o'zini faolligini nima qiladi? Namoyish etadi. Demak, bolalarda kichik yoshdagi o'sha ilk yoshdagi bolalarda nutqni paydo bo'lishida o'yinchoqlar juda ham muhim hisoblanadi. Chunki ana shu o'yinchoqni to'g'ri tanlashimiz, gigiyenik jihatdan, estetik jihatdan va texnik nima deydi, xavfsizlik jihatidan to'g'ri tanlashimiz, yoshiga mos, o'sha oyiga mos qilib to'g'ri tanlashimiz
muhim sanaladi. Chunki bolaga agar masalan mana yangi tug'ilgan chaqaloq bir 3-4 oylik bolacha unga katta mashina berib qo'yishimiz bu mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Albatta bu bolachalarga ko'proq o'sha ovoz chiqaruvchi, shiqildoqlar va atrofi nisbatan xavfsiz bo'lgan, demak, o'sha rezinalardan himoyalangan shunaqangi o'yinchoqlar bo'lishi kerak. Va bu o'yinchoqlarni bolalar bilan bolalarni o'ynashi, o'sha har xil rangdagi yorqin ranglardan yig'ilganligi o'yinchoqni bolalarni nimasini, aynan o'sha predmetlar, umuman ranglar, ulardan chiqayotgan o'sha tovushlarni idrok etishga va shu bilan birgalikda mayda qo'l motorikasini rivojlantirishga va bularning natijasida bolada nutqning rivojlanishiga nima bo'ladi? Sabab bo'ladi. Demak, bolalarda biz aynan nutqning paydo bo'lishi, umuman nutqning rivojlanishini sxemasini qaraydigan bo'lsak, demak, 1 yoshdagina bola to'la-to'kis ongli ravishda so'zlarni nima qila boshlar ekan, talaffuz qila boshlar ekan. 1 yoshgacha masalan mana 6 oydan keyin 7-8 oylarda bilib-bilmay bola bum dedi, da dedi, mam dedi. Lekin bu so'zlarni to'la-to'kis hali ongli ravishda bola nima qilmayapti, talaffuz qilmayapti. Ongli ravishda o'zini nutqida qo'llamayapti. Bu faqatgina tayyorgarlik nimasi, nutqiy tayyorgarlik davri hisoblanadi. 1 yoshdagina bola ongli ravishda, demak, 10-12 ta so'zlarni talaffuz qilar ekan, aytar ekan. 1,5 yoshda esa bu tezlikda o'sib, demak, 30 ta 40 taga yetar ekan. 2 yoshda esa, demak, ana shu so'z zaxirasi, demak, 300 ta 400 tagacha yaqinlashar ekan. Va demak, bolalarda o'sha 3 yoshga yetganda, demak, 700 tadan 1000 tagacha bolalarda so'z zaxirasi hosil bo'ladi. Va bolalarda shiddatli nutqning rivojlanishi 5-6 yoshga to'g'ri keladi va aynan o'sha yoshda, demak, bolalarda 2000 dan 3000 tagacha so'zlar nima qilar ekan, so'z zaxirasi ko'payar ekan. Maktab yoshidagi bolalarni qaraydigan bo'lsak, ularda so'z zaxirasi juda ham haddan oshiq ko'paymaydi. Ko'proq yuqori sinflarga o'tganda asta-sekinlik bilan ko'paya boshlaydi. Demak, asta-sekinlik bilan o'sha 3000 tadan 4000 ta, 4000 tadan 5000 tagacha. Katta odamlarda qaraydigan bo'lsak, demak, ularda o'sha normada o'zi 5000 tadan 7000 tagacha, o'sha 5-6000 ta yoki juda borsa 7000 gacha so'z zaxirasi bo'lar ekan. Va bu so'z zaxiralari o'sha vaqtiga qarab o'zgarib, birini o'rniga ikkinchisi yangilanib, nima qilib boraveradi, qo'llanib borilaveradi. Va demak, har bitta yoshni o'zini so'z zaxirasi bor. Masalan, mana bolalarni so'z zaxirasi bilan kattalarni so'z zaxirasi bir-biridan tubdan farq qiladi. Chunki bolalarcha fikrlash boshqa, kattalarcha fikrlash boshqa va bularning so'z zaxirasi ham bir-biridan farq qiladi. Ma'lumotlarga ko'ra, statistik ma'lumotlarga ko'ra, aynan Pushkin ni so'z zaxirasi, qarang, mana normadan o'sha qanchalik darajada yuqori ekanligini ko'rishimiz mumkin. 22933 ta so'z zaxirasi bo'lgan ekan. Mana o'zi katta odamlarda normada biz 7000 tagacha bo'lishi mumkin ko'pi bilan deyapmiz. Lekin Pushkinda aynan so'z zaxirasi 22933 ta bo'lgan ekan. Bu albatta tahsinga sazovor hisoblanadi. Endi bolalarda nutqni biz qanday ta'riflaymiz? Demak, har bitta davlatda o'zini davlat tili bor. Masalan, bizda o'zbek tili. Demak, o'sha davlat til normalari, demak, o'zbek tili til normalaridan chetga chiqishlikka, demak, bu nutq buzilishlari hisoblanadi. Jamiyatda qabul qilingan til normalaridan chetga chiqishlik bu nutq buzilishlarini keltirib chiqaradi. Demak, aynan o'sha nutq buzilishlarini kelib chiqishiga bir nechta narsalar sababchi bo'ladi. Bular nimalar? Demak, o'sha homiladorlik davrining yaxshi kechmasligi, og'ri kechishi, o'sha bolani aynan bosh miyasini, nutq markazlarini rivojlanayotgan, shakllanayotgan paytida o'sha onani kuchli kasal bo'lishi va buni natijasida o'sha kuchli antibiotiklarni olishi yoki bo'lmasam toksikozning juda ham 9 oy davom etishi va bolaga o'sha
vitamin minerallarning yaxshi yetib bormasligi va buni natijasida o'sha markazlarni bosh miyamizdagi boya aytib o'tgan markazlarimizning yaxshi rivojlanmasligi ular albatta yoki bo'lmasa masalan mana tug'ruq davridagi o'sha asfiksiyalar, o'sha tug'ruq yo'lda uzoq qolib ketishlik yoki bo'lmasa tug'ilgandan keyin bolani o'zida bo'ladigan kuchli kasalliklar va demak o'sha oiladagi nutqiy nosog'lomlik nima bu? Demak, masalan, mana ota bilan ona yoki o'sha bolalarni qaraydigan bo'lsak, til bitta tilda nima qilinmayapti? Muqim gaplashilmayapti. Bir nechta til aralash gaplashyapti va buning natijasida bolani ongida o'sha bir nechta tillarning chalkam ko'rinishi hosil bo'ladi va buning natijasida bolada nutq buzilishlari nima bo'ladi? Hosil bo'ladi. Bu nutq buzilishlari masalan mana logopediyada mana quyidagi nutq buzilishlari tasniflangan. Demak, bular dislaliya, rinalaliya, dizartriya, ovoz buzilishlari, duduqlanish, alaliya, afaziya kabi bir nechta nutq buzilishlari bor. Bulardan bir nechtasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, demak, dislaliya bu eng oddiy, eng sodda nutq buzilishi hisoblanadi. Demak, bu nutq buzilishi o'sha bolalarda tovushlar talaffuzini buzilishi, noto'g'ri talaffuz qilish, demak, r o'rniga l aytishi yoki bo'lmasa shani o'rniga sini aytishi, mana shunday noto'g'ri talaffuz qilinishi, demak, bu dislaliya hisoblanadi. Rinalaliya esa aynan o'sha bolalarda manqalangan, ya'ni mana bunday manqalangan nutqning bo'lishi, demak, burun rezonansi buzilgan bo'ladi. Demak, bunda o'sha burundagi o'simtala bo'lishi, burun plastinkasini qishiq bo'lishi yoki bo'lmasam tanglayda, labda yoriqliklarni bo'lishi rinalaliyani keltirib chiqaradi. Va yana bitta nutq kamchiliklardan biri bu, demak, hammamizga juda ham ko'p eshitiladigan nutq kamchiliklaridan biri, demak, bu duduqlanish. Bolalarni o'sha nafasida yoki bo'lmasam so'zning tarkibiy qismida qayta-qayta titrash holati kuzatilishi, demak, bu duduqlanish. Duduqlanishni bilamiz, biz ko'pincha o'sha biror bir narsadan juda ham qattiq qo'rqish natijasida duduqlanish kelib chiqishini bilamiz. Demak, qolgan nutq kamchiliklarini biz albatta o'sha amaliy darslarimizda va mustaqil ta'limda soatlarida nima qilishimiz mumkin? Mustaqil o'rganishimiz mumkin va amaliy darsimizda albatta har bitta nutq kamchiligi haqida sizlarga ma'lumot berib o'taman. Demak, biz o'sha nutq kamchiliklarini umuman bartaraf etishimizda, umuman nutq kamchiligi bolalarda paydo bo'lmasligi uchun avvalambor ota-onalar va o'z navbatida o'sha maktabgacha ta'lim tashkilotida ishlaydigan tarbiyachilar befarq bo'lmasligimiz kerak. Chunki ana shu bolani nutqini tushunishi, umuman atrofdagilar nutqini tushunishi va o'zini fikrini yetkaza bila olishi bu bizga bog'liq bo'lgan jarayonlar hisoblanadi. Biz albatta bolalarga o'sha kichik yoshdan boshlab, demak, ilk yoshdan boshlab o'sha mayda qo'l motorikasiga va o'sha ko'ruv, eshituv idrokiga rivojlantirish beradigan o'yinlarni tanlashimiz, umuman o'yinchoqlarni tanlashimiz, ularga e'tiborni kuchaytirishimiz juda ham muhim sanaladi. Chunki bolaning qanchalik ravon nutqqa egaligi uning tafakkuri, uning ongi qanchalik o'sayotganligini bizga nima qiladi? Namoyon etadi. O'ylaymanki, bugungi nutq kamchiliklarini kelib chiqish sabablari mavzusi yuzasidan qilingan qisqa ma'ruza darsimiz sizlarga manzur bo'ldi deb o'ylayman. E'tiboringiz uchun rahmat.